Zana o'tgan safar bergan topshiriqlardan kelib chiqib, Sergeli tumanida tirbandlikni oldini olish, qo'shimcha yo'l o'tkazgich loyihasini taklif qilish uchun Turkiyadan kuchli mutaxassis, kuchli kompaniyalarni taklif qildik. Kalyon ulashtirma kompaniyasidan Turkiyaning mutaxassislari bu loyihaviy taklifni ishlab chiqishdi. Bu loyihaviy taklifni eng asosiy jihati nimadaki, Sergeli tumanidan Toshkentning markaziga 50 daqiqada yetib kelayotgan bo'lsa aholimiz. Bu o'tkazgich, yo'l o'tkazgich barpo etilgandan keyin aholi 15 daqiqada yetib keladi. Va bu tirbandlikni oldini oladi. Hech qanday to'xtovsiz, svetoforlarsiz to'g'ridan to'g'ri ham Toshkent markaziga yetib keladi, ham boshqa qurilgan ko'prik yo'l o'tkazgichlarimizga ulanib, yo'lida davom etib, juda ham katta qulay sharoit yaratadi. Prezidentimizga yana topshiruv berdilar, bu yo'l o'tkazgichni eng oxirgi zamonaviy loyihaviy taklif yechimi bilan ishlashni va buni ikki chetida velodorojkalarni, inson yayov yurishi uchun mo'ljallangan qulay trotuarlarni hammasini o'z ichiga olgan xavfsiz, qulay va ekologiyaga ham zarar yetkazishni juda ham kamaytiradi. Bunda avtomobillar svetoforda tursa yoki tirbandlikda tursa, ekologiyaga juda ko'p zarar keltiradi. Bu yo'l o'tkazgichda avtomobillar juda ham tez o'tadi va bu yo'l o'tkazgichning quvvati 1 soatga 3000 ta avtomobilga mo'ljallangan. Bir kunda 40 ming avtomobil o'ta oladi. Bu yerda Usmon Nosir ko'chasidan boshlab bu yo'l o'tkazgichimizga ko'prik quriladi. Bu ko'prikda avtomobillar to'xtovsiz harakatlana oladi. Bu avtomobillarimiz to'g'ri yangi qurilayotgan yo'lga, Sergeliga qarab yuradi va kichik halqa yo'liga ham to'xtovsiz harakatlanib o'tib keta oladi. Va to'g'ri yangi qurilgan yo'limiz bilan kelib, keyingi ko'prigimiz bor. Bu kichik halqa yo'li Toshkent halqa avtomobillar halqa yo'liga ulanadi. Bu yerda ham qo'shimcha ko'prikka qurilmalar qo'shiladi. Bu avtomobillarni to'xtovsiz harakatlanishiga olib keladi. Hech qanday to'xtovsiz har bir yo'nalishga avtomobillar moslashib ketaveradi. Va bu yo'limiz yana davom etib, hozirgi qurilayotgan Qipchoq mahallasi orqali o'tgan yangi ko'prikka borib taqaladi. Bu ko'prikka ham yoniga borib, ikki tarafiga yo'nalishni to'xtatmasdan to'g'ri ulanib keta oladi. Bu ko'prikni eng qulayligi va zamonaviyligi shundaki, avtomobil to'g'ri o'tib ketayotganda, bu avtomobil ham bu yerdan to'g'ri o'tib ketadi. Shunda bu yo'ldan kelayotgan avtomobillar to'xtovsiz bir-birini kutmasdan to'g'ri bu yo'lga qo'shilib keta oladi va to'g'ri yo'nalishga ham o'tib ketaveradi. Hech qanaqangi to'xtovsiz, hammasi svetoforsiz to'g'ri yo'nalishlar davom ettirib keta oladi.